Hozir mana shuni tushuntirib bo'lmaydi mana saroymullalarga. Har qanday bitta odam kelib turib, musulmonlarni ustiga chiqib olsa, endi shu masalan bir qonun chiqarib odamlarni boshqarib tursa bo'ldi, shu musulmonlarni boshlig'i deb o'ylaydi. Odamzot mol emas-ku, u molda bo'ladi u narsa. Kim bo'lsa ham uni olib kelib oxiriga bir somon to'kib qo'ysa, suvini olib kelib bersa, tagini tozalab tursa, bo'ldi, ana shu meni boshlig'im deydi. Molda shunday bo'ladi. Siz ayting insof bilan, qaysi boshliq hozir dinni qo'riqlayapti? Qaysi boshliq dinni qo'riqlayapti? Aksini qilyapti hamma boshliqlar. Vatanni qo'riqlab o'lgan ko'zga jahannam tegmaydi deganlar Rasululloh deyapti. Subhanalloh, ko'ryapsizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vatanni dedilarmi? Alloh yo'lida dedilarmi? Aynun batat tahrusu fi sabilillah. Kimki Allohning yo'lida bo'lsa, bedor bo'lsa, ana o'sha bedorligingiz evaziga Alloh taolo sizni jahannam o'tidan ya'ni himoya qilar ekan. Hadis sharifda shu mazmunda Payg'ambarimiz alayhisolom bashorat beryaptilar. Payg'ambarimiz alayhisolom bashorat beryaptilar. Inshaalloh o'ylaymizki, bu yerda o'tirgan barcha azizlarimiz umid qilamiz Alloh azza va jalladan sizlar Xudo xohlasa o'sha jahannamda otash yetmaydigan, jahannam olovlariga tegmaydigan inshaalloh ko'z egasi bo'lasizlar. Xudo xohlasa bu yerda harakat qilasizlar. Doimo tinchlik uchun, xotirjamlik uchun. Siz boring, chegarada turgan xohlagan askaringizdan so'rang. Nima uchun turibsan shu yerda deng? O'zidan so'rang. Men tuhmat qilmayapman, o'zidan so'rang. Nima uchun deydi? Alloh uchun qo'riqlab turibman deydimi? Unaqa askarni yerga qo'ymaydi ham. Vatanni qo'riqlayapman men deydi. Ha endi yahudiylarga o'xshab kitobni o'zgartirish mana bu. Yahudiylar olimlar qilgan shu ishni ham. Ha bularda ham hozir xuddi shunaqangalar qilyapti. Keyingi mavzu vajibatul imom. Imomning vazifalari. Bu muqaddimamizdagi eng oxirgi mavzu. Nima ish qiladi imom ya'ni o'zi, xalifa? Biz bildikki, xalifalik vazifasi bu dinni qo'riqlash. Ya'ni musulmonlar boshlig'i deb ana shunaqa odamlar aytiladi. Endi mana shundan siz hozirgi kunda podshohlar musulmon boshlig'imi, musulmonlar boshlig'i emasmi bilib olavering. Musulmonlar boshlig'ining vazifasi nima edi? Odamlarni xuddi kelgan molni boqqanga o'xshab faqatgina u ovqatni muhayyo qilib berish emas u. Musulmonlar imomining vazifasi musulmonlarning dinini qo'riqlash eng birinchi vazifasi. Hozir mana shuni tushuntirib bo'lmaydi mana saroymullalarga. Har qanday bitta odam kelib turib, musulmonlarni ustiga chiqib olsa, endi shu masalan bir qonun chiqarib odamlarni boshqarib tursa bo'ldi, shu musulmonlarni boshlig'i deb o'ylaydi. Odamzot mol emas-ku, u molda bo'ladi u narsa. Kim bo'lsa ham uni olib kelib oxiriga bir somon to'kib qo'ysa, suvini olib kelib bersa, tagini tozalab tursa, bo'ldi, ana shu meni boshlig'im deydi. Molda shunday bo'ladi. Musulmonlar unaqa bo'lmaydi. Musulmonlar boshlig'i deganda dinni qo'riqlayotgan odam nazarda tutiladi. Siz ayting insof bilan, qaysi boshliq hozir dinni qo'riqlayapti? Qaysi boshliq dinni qo'riqlayapti? Aksini qilyapti hamma boshliqlar. Qanaqa qilib musulmonlarni boshlig'i vazifasiga qo'yiladi uni? Shu darajada tadliski qarang. Tadlis degani firibgarlik, kazzoblik. Ayni yahudiylarning ishi. Haligi qulu hitto desa Alloh taolo yahudiylarga, ey Robbim gunohlarimni kechir deb hitto deylar. Hitto degani gunohimizni tushir deylar desa, yahudiylar nima degani? Fabaddalallazina zalamu minhum qawlan ghayrallazi qila lahum. Bularda zolimlari degan o'sha Bani Isroil ulamolari o'zlariga aytilingan gapni o'zgartirishdi. Hittoni hinto deyishgan. Qarang, hittoni hinto deyapti. Hitto degani gunohimni kechir. Hinto degani bug'doy ber degani. Bug'doy ber. Ko'ryapsizmi? Alloh oxirat tomondan ularga bir amr qilsa, ular uni dunyoviy narsaga yuyapti. Xuddi shu illat deyapman, ham ma'naviy dinning oyatlarini buzish, ham lug'aviy bir-biriga o'xshagani uchun qarang, hitto bilan hinto bir-biriga o'xshaydi-yu. O'rtaga bitta non qo'shilgan. Ana shu narsani bugungi kunda qarasangiz, mana shunaqangi podshohlarni musulmonlar imomi deb olgan saroy mullalar xuddi shu uslubni qo'llayapti. Misol uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlar hadisda qarang. Aynani la tamassuhuman nar. Ikkita ko'z bor, jahannam olovi tegmaydi unga deganlar. Haqiqatan hadis bu narsa. Birinchisi Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'z, Allohdan qo'rqib yig'lagan ko'z. Ikkinchisi Alloh yo'lida qo'riqchilik qilgan ko'z, ribotda turgan ko'z deyilgan. Alloh yo'lida deyilgan qarang. Endi shu Alloh yo'lida deyilgani ichiga tabiiyki, to'g'rimi? Musulmonlar vatanini qo'riqlash kirib ketadi shuning ichiga. Lekin musulmonlar vatanida, musulmonlar hukmronlik qilayotgan, musulmonlar yashayotgan vatanni
islom diyorini qo'riqlash shunchaga kirib ketadi. Alloh yo'lida qo'riqlagan deganning ichiga, ya'ni. Kelyapti-da bir salomilla qarang nima deyapti endi. Mana bir odam agar bir militsiyami kim bo'lsa ham oqib o'lsa, shahid deyapti uni qarang. Endi ya'ni shahidligiga qo'shimcha jahannam ham tegmas ekan unga. Chegarada turib o'lgan askarga shahidligiga qo'shimcha jahannam ham tegmas ekan. U yog'iga hukm qilardi o'zi mana jannatiyligiga. Nimaga desa, chunki bu tarjimani qarang. Vatanni qo'riqlab o'lgan ko'zga jahannam tegmaydi deganlar Rasululloh deyapti. Subhanalloh, ko'ryapsizmi? Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda nimadilar? Man kaziba alayhi mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kim qasddan menga yolg'on to'qisa jahannamdan joyini tayyorlasin deganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vatanni dedilarmi? Alloh yo'lida dedilarmi? Siz boring, chegarada turgan xohlagan askaringizdan so'rang. Nima uchun turibsan shu yerda deng? O'zidan so'rang. Men tuhmat qilmayapman, o'zidan so'rang. Nima uchun deydi? Alloh uchun qo'riqlab turibman deydimi? Unaqa askarni yerga qo'ymaydi ham. Vatanni qo'riqlayapman men deydi. Rasululloh vatan dedimi, Alloh dedimi? To'g'ri, qo'riqlash. Rasululloh ham qo'riqlash dedilar musulmonlar diyorini. Ha, bular ham rostdan ham qo'riqlayapti. Lekin farqni qarang. Xuddiki hali yahudiylarda ishi deyapman. Hinto bilan Hitto o'rtasida nozikkina farq bor-ku. Hinto bilan Hitto o'rtasida nozikkina farq bor, bitta harf. Xuddi shunaqa qilib o'zgartirishini qarang bular deyapman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh yo'lida qo'riqlasa deyaptilar, bular vatanni qo'riqlasa deyapti. Vatanni qo'riqlasa. Ha, endi yahudiylarga o'xshab kitobni o'zgartirish mana bu. Fabaddalallazina zalamu minhum qawlan g'ayrallazi qila lahum. Bu zolim bo'lganlar ularga aytilingan so'zdan boshqasiga o'zgartirib yubordi Allohning kitobidagi so'zlarni degan. Yahudiylarning olimlari qilgan shu ishda ham. Ha, bularda ham hozir xuddi shunaqangalar qilyapti mana. Maqsadim qisqasi, musulmonlar amirini vazifasidan kelib chiqyapmiz, ya'ni. Bu nima edi desa, birinchi o'rinda dinni qo'riqlash. Ana shunaqa odamni musulmonlar amiri deyiladi va o'shaning tagida turgan askarlarda ham keyin yuqorida aytilgandek, ular ham mana o'sha Alloh yo'lidagi qo'riqchilar deyiladi. Ummatga kifoya qilib turadi ular dushmandan. Endi bu askarlar hozir eng ishlagani musulmonlar zararga ishlayapti. Ayting, hozirgi kunda musulmon davlatlarning hammasini olib qarab ayting. U biz tomondagi sharq davlatlari deysizmi? Mana bu tomondagi arab davlatlari deysizmi? Shularda askarlari birontasi bizni Yahuddan himoya qildimi? Ha? Shularda askarlari birontasi bizni yoki bir masalan Xitoydan himoya qilyaptimi? Yoki bir Rusdan himoya qilyaptimi? Yo'q, nimaga ishlayapti? Shuncha barzangidek yigitlar hammasi. Hammasi musulmonlarga qarshi ishlayapti. Qarsangiz, haligi Gurzovoyni minib olib, borib vahima bilan 20 ta mashina olib, niqobni taqib olib, yuziga maskani taqib, haligi devdek erkaklar avtomat ko'tarib borib musulmonlarni uydan olib kelib qamashga ishlaydi. Boshqa narsaga ishlagan yo'q. Yo boshqa narsaga ishlayaptimi askarlar ayting? Yo'q, faqat va faqat ana shunga ishlaydi. Endi bu askar dinni qo'riqlayotgan deyiladimi? Yoki ummatga kifoya qilayotgan deyiladimi buni? Yo buni ustida turgan katta podshohlarni, imomning vazifasi ummatga kifoya qilish dushmandan. Dushmanga ummatni kifoya qilib qo'yish emas. Bular hozir shunday qilyapti. Dushmanga ummatni kifoya qilib qo'yapti. Nima degani bu? Dushmanga hojati yo'q ummatga urushishga. Bular o'zi urushib kifoya qilyapti. Aslida esa musulmon amir bo'lsa, vazifasi uni aksi bo'lishligi kerak. Va shariat uni qo'mondoni bo'ladi. Ya'ni manhaji. Shariat bilan boshqaraman deydi odamlarni. Unga chapga burilmaydi. Unga chapga burilmaydi degani, ya'ni na g'uluga, na bir e'tiborsizlikka qarab ketmaydi. Allohning kitobidan chiqmaydi. Allohning kitobi uni chunki oldida ham ortida ham botil yo'q. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning sunnatlaridan chiqmaydi. Odil sunnat, sahih sunnat bu. Va musulmonlar imomlarini ijmosidan chiqmaydi. O'tgan asrlardagi. Ya'ni ijmoga zid ish qilmaydi. Xalifaning vazifasi shu. Agar shunday qilsa va o'zidan avvalgi xalifa bo'lgan odamni yo'lidan yursa va xulofai roshidinlar yo'lidan yursa, uni martabasi siddiq, shahid, solihlar martabasida bo'ladi. Ko'ryapsizmi? Xalifa odam agar mana qo'ldan kelgancha o'zidan avvalgi bitta solih xalifani o'zini yo'liga ergashsa yoki xulofai roshidinlar yo'liga ergashsa deyilyapti mana. Ana bu odam kitob sunnatdan chiqmasa, buni martabasi juda katta martaba. Haligi hadisda keldi-yu, 7 ta toifa Ashti soyasidagida turadigan qiyomatda ana shularning biri imamun adil deyilgan. Odil xalifa juda bir maqom bu. Mana shuning uchun ham aytilyapti, buni vazifasi nima bo'ladi? Buni martabasi siddiqlar, shahidlar, solihlar martabasida bo'ladi.
Ana qanday ham yaxshi hamrohlar martabasida. Va Alloh taolo o'zining arshini soyasidan boshqa soya yo'q kunda o'z soyasiga olgan insonlar safidan bo'ladi. Ammo agarda yo'ldan chiqsa va haqdan toyilsa, nafsiy shahvatlariga ergashsa, mana bu yerda qattiq tahdid bor, unga alamlik jazo bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlar: "Ma min amirin yali umural muslimin thumma la yajhadu lahum wa yansah lahum illa lam yadkhul ma'humul janna." Qaysiki bir amir odam musulmonlar ishlaridan bir narsaga amir bo'lsa, so'ngra musulmonlarga tirishmasa, ya'ni jonini fido qilib, jonbozlik ko'rsatib, yilib yugurib harakat qilmasa, ularga nasihatgo'y bo'lmasa, nasihatgo'y degani ya'ni yaxshilikda ilinib turuvchi musulmonlarga, ular bilan jannatga kirmaydi deganlar. Ular bilan jannatga kirmaydi deganlar. Va yana boshqa bir hadisda aytganlar: "Ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan falam yuhitha bi nushi illa lam yajid ra'ihatal janna." Qaysiki bir banda Alloh unga bir xalqni qo'liga topshirsa, xalqni boshqarsa, so'ngra ularni g'amxo'rlik qilib qurshamasa, u jannatda hidini ham hidlamaydi deganlar. Hozir odamlar aytayapmiz, bitta odam bir 20 ta odamga bosh bo'ldimi, go'yoki bu yerdagi Allohning soyasi bo'lib qoladi deb o'ylaydi. Alloh nazar tushgan, shuning uchun bosh qilib qo'yibdi deb o'ylaydi. Shartini qarang. Musulmonlarning nasihati bilan, ya'ni g'amxo'rligi bilan qurshamasa deyilyapti. Jannatda hidini ham hidlamaydi unaqa odam. Yana boshqa bir hadisda aytganlar: kimiki musulmonlar ishidan bir narsaga vali bo'lsa, so'ngra nasihat bilan ularni qurshamasa, ya'ni g'amxo'rlik bilan degani, xuddiki ahli baytni qurshaganidek, o'zini ahli baytini qurshaganidek. Ya'ni masalan ota o'zini uyida xotin bola chaqasiga qanaqa g'amxo'r bo'ladi? Himoya qiladi, ularni hech kimga xafa qildirib qo'ymaydi. Ana shunaqa qilib g'amxo'rlik qilmasa, jon jahannamni tayyorlaversin deganlar. Hali bu musulmon bo'lsa ham, haligi o'zi yuqorida aytilgandek Qur'on sunnati manhaj desa ham, endi o'zi Qur'on sunnatda ham yig'ishtirib qo'ysa nima bo'ladi endi? Bundan boshqa qancha hadislar bor, hammasi xullas mana shunaqa boshliqlarni ogohlantirgan, ularning amallari ularni past tabaqaga jahannamga olib ketmasin. Nauzubillahi min zalik. Allohumma alhim ulata umurina rushda va bayyin lahumus sadat liyahtadu bi sirati nabiyyika sallallohu alayhi vasallam sayyidil anbiya va sirati xulafaihi roshidin ridvanullohi alayhim ajma'in deb so'ngra oxirida mana valiyul amrlarni Alloh isloh qilishligini, to'g'ri yo'lga boshlashligini so'rab, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siratiga ergashishliklarini so'rab duo qilib yakunlabdilar.